Assalomu alaykum aziz kitobsevar do'stlar. Toshkent tumani axborot kutubxona markazi aziz do'stlarga eng sara kitoblarni tavsiya etishda davom etadi. Bugun sizlarga havola qilmoqchi bo'lgan kitobimiz Oyning orqasidagi sir kitobi. Ular sarguzasht izlab yoki ko'ngil yozish uchun safarga otlanishmagandi. Ona sayyoralari bo'lgan Irani tark etisharkan, yashash mumkin bo'lgan yangi sayyora topish umidida edilar. Qiziq, ular maqsadlariga erisha olisharmikin? Fazoviy kema kapitani Ansar o'zining bilimli va qobiliyatli guruhi bilan boshlariga tushadigan qiyin kunlardan eson-omon o'ta oladimi? Kosmik kemadagi turli qavmlarga mansub aholi vakillari bir-biri bilan kelishib ketadimi? Har turli xatarlarga to'la safar yakunidagi voqealar ularga qanday ta'sir qiladi? Oyning orqasidagi sir asarini o'qiyotib bu savollarga javob topasiz. Kitob sizni yaxshi xayolan boshqa dunyolarga olib ketadi. Sayyoralar aro sayohat hamda mo'jizaviy kashfiyotlar olamiga yetaklaydi. Aziz kitobsevar do'stlar, kutubxonamizga tashrif buyurib ushbu kitobdan samarali foydalanishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.